Oyijon homiladorlar. Nima bor ekan? Haligi, men gapiray. Yulduz seni qiz. Nima ovqat emasmi? To'xtanglar, hozir Alfiramdan so'rayman. Bu adashmasam o'zi qog'oz. Nima? O'zi? Nikoh o'zigami? Udir. Endi tushundim. Oyijon homiladorlar. Jinnim sizga qoling. Dostonga o'xshayyapti u. Lekin bolani otasi kim, ha? Ha? Ha, boqam aka, biza tomonlarda bekorga o'ralashib yurmagan ekanlar. E, bo'ldi qilinglar. Umuman xayolga kelmaydi narsalarni o'ylashdan qarab. Miyanglar bormi? Joyidami o'zi? Boqam, 80 yoshda bo'lsa nima bo'ladi bu yog'i? Ha nima 80 voy 90 voy, ha 100 voylar ham bo'lar balkim. Nima ular g'alati bo'libdi-ku. Tushunmadim qanaqasiga, buni вообще iloji yo'q-ku. Yulduz bir nima deysiz, ko'p kitob o'qigansiz-ku. Man agar tarixdan olib qaraydigan bo'lsak, bunaqa voqealar bo'lgan. Ota bobolarimiz 70-80 da ham farzandli bo'lishgan. O'shaning uchun ham 70 voy, 80 voyli tug'ilganda. Ha, u paytda harakatlarni mehnat bilan qilib, qozi qartalarni yeyishgan chunki, to'g'rimi? Voy, tamom, tamom, ey, ko'nglim aynib tordingiz, ey. Воображение qilsin. E, shoshmanglar, shoshmanglar. Oldin mana bu muammoni hal qilib olaylik. E, shundachi, tug'iladigan bola bizga kim bo'ladi? Ha? Qayni singil yoki qayni uka bo'ladi o'rgiliklar. Endi shu qoluvdi. Qaynukamizni ko'tini tozalab, pampers kiydirib yurishimiz. Kasha ham beramizmi hali? E, kasha deganinglarga kasha yegim kelib ketyapti. Bugun kasha qilib yeylik qizlar. E, menga qaranglar, ichkarida Xonzoda bor, Oyijonni kasalliklarini bilish kerak emas. Nima qilib bo'lsa ham uni ketqizish kerak. To'g'ri. Bo'lmasam sizlar bir nima qilgansizlar, yaxshi qaramagansizlar deb bizani ayblaydi. Qaysi qayni singil kenesdan rozi bo'lgan? To'g'ri. Man tashqarini qarab keldik, kimdir eshitib turgan bo'lmasin. E, Tretskiy serialida hamma gapi kimdir eshitib qoladigan. Devorni ham qulog'i bor. E, menga qaranglar, qayni singlimizdan qutulmasak bo'lmaydi, bo'lmasa Oyijon hamma vasiyatni unga qoldirib ketadilar. Qayni singildan o'lib qutulasan faqat. Odamni qorasi e nima edi? Olasi. Odamni olasi ichida ekan deb shuni aytsa kerak edi ya. Devlar o'lib. Nima edi kenaya? Sulaymon o'lib, devlar qutulib. Rahmat Yulduz kenaya. Sulaymonlar o'lib, devlar qutulibdi deb shunga aytsa kerak edi ya. Hammangni hali quritaman. Oyim o'lganlari yo'q hali. Hammasini zapis qilib olganman. Hozir akamga telefon qilaman.